Ama assalomu alaykum, hurmatli obnashlar, aziz yurtdoshlar. Bugun mana Sergeli mashina bozoridamiz, yakshanba kuni Sergeli yetib keldik. Ravshanbek o'z do'stimiz bilan Cobalt'dan boshlaymiz. Ko'pchilik kutgan Cobalt'ni obzorini qilamiz. Xudolasi qo'ldan kelgancha har xildan chiqaramiz. Mana mashina bozorini ko'ryapsizlar. Mashina juda ham ko'p. Mana bu tarafda ham Cobalt, ikkita qator Cobalt, bu yoqda aralash Nexus 3 bilan Cobalt'lari narxlardan ko'rsatamiz. Mana mashina bozor remont bo'lyapti, asfalt qilishyapti. Doğrusu remont jarayonda asfalt bo'lib, mana bu past qismlarimizga ham sekin-sekin asfalt qilib, mashina bozor chiroyli ko'rinishga kelyapti. O'zgarishlar zo'r. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. 2014-yildan boshlaymiz. Metan gazda 200 ming yurgan ekan, mana shu Cobalt'ni egasidan ruxsat so'radik. Xo'sh, balonlar charm xo, probegi 200 ming. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best treningga semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg'gacha yoki 7-10 kg'gacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Kraskalarni, qolgan ma'lumotlarni so'raymiz. Aga 200 ming yurgan mı? 200 ming yurgan. Kraskasichi? Kraska mana shu 10 kg. Shu kg'sidan. Nechi pul narxi? Narxi 8500. 8500. Pozitsiyasi 2 ham buni, 3 mi? 1. Pozitsiyasi 1. Beskan tani. 8500 kam bor, ha? Kelishtirib beramiz. 8 laga naqd bo'lsa beramiz. 8500 lozim. 8500 100 dokumentni ichmay musit beramiz, ha? Tushunarli. Akam nomerlarini ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu nomerim aka. Mana shu akamiz nomerlari 90980031. 8500 dan dokument narxini o'tib beraman deyaptilar. 2014-yil 200 ming yurgan bitta krelloda kraska. Metan gaz aka. Metan gazda mashina. Mana shunaqa arzonroq Cobalt qidirganlar bo'lsa, o'sha Cobalt'chi do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz. Pastdagi nomerlar telefon qilinglar. Dokument narxlari ham ko'tardi. Mashinaning nomer taqish narxi 1 million 200 ga ko'tarildi deb eshitdik. Realni bilmayman, shu atrofda ekan. Oldin necha pul edi nomer taqish? 700 ming edi, nomer narxi ham oshdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qachonsizlar? Assalomu alaykum. Obunachilarimiz ham xudo xolasa bozorda bor. Ketdik. Aka rahmat. Bo'ldi, chiqib ko'ring. Bosdim. 2023 Cobalt bor ekan, akaxonlarda. Avtomat korobka, style 1600 km yurgan. Mashina yangi. Yangi. Yangi o'sha? Ha, bes. Bes probek. Continental balon, diskalik. Yo'q, yo'q, zapachka. Mashina. 1679 40 km probek yurgan. Qan? Ko'ring salon. Ha, mana 1679 yurgan. O, magnitofoni yo'q. Mashina yangi, pulini 14800 deyaptilar. Kami bor. 14800 kami bor. Kami bor, kelishaverasizlar qo'yamiz. Kelishaver, xudo xolasa. Telefon qilsalaringiz bo'ladi. Qani aka? Orqa oynalarini qarang, kuydirib chiqargan zavodskoy. Ha, bu 50%. Orqasi kuygan zavodskoy. Bu tomonlari hammasi zavodskoy qora. Aka, через bank ham berasizmi? Через bank ham murojaat qilaverasizlar. 90982-0118 nomerga aloqaga chiqasizlar. Telefon qilsalaringiz bo'ladi. Cobalt bilan shug'ullanadilar akalarimiz. Pastani mana shu yerda savdoda. Mana shu nomerga murojaat qilasizlar. Biz Cobalt'dan davom etamiz. Cobalt kerak bo'lsa, mana shu akamizga telefon qilinglar. Faqat O'zbekiston vaqti bilan kunduzgi payt telefon qilinglar. Kechki payt Rossiyadan ko'pchilik 1-2 atrofida telefon qilyapti. O'sha payt ilojicha telefon qilmanglar. Cobalt'lar qatoridan davom etamiz. 2015-yil Cobalt avtomobili. Mokri rangda. O'zim olaveraymi? Ha, olaveray. Birinchi chiqqan mokri. Birinchi chiqqan mokri rangdagi Cobalt. Yumshoq balonlar taqilgan, shinalarini ko'ryapsizlar. Yangi balon. Orqada tonirovka. Metan gazi bu. 4-chi pakalina metan gazi bu, ABS bu. Mashinamiz mexanika. 2015. Aka, kraska qanaqa bunda? Kraska umuman yo'q. Aha. Bitta oldi kapotda pitno bor, bitta kana. Kapotda pitno. Usulitil bamper. Bamper almashgan-a? Yo'q, o'ziniki. O'ziniki. Bular ham o'ziniki ham yo'q. Kapotning yuzidami? Ko'rsating. Ha, bu pitno emas, bu restovka degan.
qirilgan joy bor-a. Tushunarli. Kraska sepilmagan hech qayer. Radmi? Nechi pul narxi? 1.5 deyapti. 11.5. Probeg nechta buni? 2400 mana shunday. 204000mi? 204000la yurgan probeg. 15. Nechi pul qildagi buni? Nechi pulga bermadingiz? Yo'q, hali so'ragani yo'q. Hali so'ragani yo'q. 11 laga beramizmi, to'g'rimi? 11 tepasini. Telefon nomeringizni aytib qo'ysangiz. Telefon 93 073 073 07 07 99 99 nomerga telefon qilasizlar. Xarajat yo'qmi aka? Xarajat yo'q. Korobka motor olib menishga tayyor-a? Yoqqan bo'lsa telefon qilsa, kelishtirib berasiz-a, telefon qilasiz. Gazi bor, kraskasi faqat shu yerda bo'ldi. Tushunarli, biz davom etamiz. Ketdik. Akalar, Sergeli bozorida Cobalt chiqdi. 2015-yil Cobalt. Bu mashinadan sastena zo'r, minishga tayyor Cobalt. Minib yurilgan mashina, egasidan olib chiqilgan bozorga. Bunga yumshoq balonlari bor, tayyor 15 diskada mashina, mexanika 3-chi pozitsiya. Delcor akkumulyatori bor, 4-chi pakalina metan gazi bor, 1.5 motor. Mashina tayyor, kraskasi yo'q, rodnoy. Bunga poli shumayizolyatsiya qilingan. Eshiklari, tomi shunka bo'lgan. Chexolni qaranglar, yaxshi chexol, yangi manimcha adashmasam, yangi chexol. Oldi, orqa, hamma yog'i top toza, sustenasi. Keyin bunga GPS tizimlari ham qo'yilgan ekan. Malibu 2 rul ham qo'yilgan. GPS, mavloqa, mashinani qayerdaligini bilib turasizlar, uzoqda yurganlaringizda. Nima deydi, telefonga ulab qo'ysangizda bo'ladi. Lekin saloni tinniq ekan mashinaning. Bagaj knopkalari ham qilingan. Sustenasi zo'r mana. Bagaj polik, hamma narsa bor mashinada. Hamma narsa bu, tayyor. Aka, 11 tepasidan mo'ljalisiz? 11 ga 11 naqd bo'lsa berasiz. 11 ming naqdga beraman deyaptilar aka. Aka, hech qanaqa xarajat yo'q-a? Xarajat yo'q. Mashinaning sustenasi zo'r, hamma yo'lga javob deyaptilar. Pultlari bor, metani bor, kraskasi toza, 100 ming yurgan. 2015. 11 ming dollar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. 94lik 634 29 11 nomerga telefon qilasizlar. 2015-yil Cobalt 3-chi pozitsiya. Mana shu nomerga telefon qilinglar, xarid qilinglar. Cobalt 2021 mexanikasidan chiqib qoldi. Sergelida bo'lsa 2-chi pozitsiya. ABS bor, mashina benzinda, metani yo'q. Balonlari yaxshi. Salonlarga salafanla kiygizib qo'yilgan. Probegi 31 ming. Polni zavodskoy holda. Kraskasi toza ekan. Radnoy. Zadniy kameralar taqilgan. Nechi pul narxi aka? 2800. Kami bor-a? Ha. Kraska toza. 31 ming probeg. Mashina olasizlar, mana mashina tayyor. Kimga qiziq bo'lsa, kami bor ekan. 90lik 175 7001. Shu nomerga telefon qilsin. Mana shu nomerga. Nechi pul qilib beramiz aka? 2700 qilib beraman. 2700. O'tmaysizmi yana? Kelamiz. Naqd bilan kelsin. Ustiga kelishamiz. Telefon qilsangizlar, ustiga kelishaverasizlar. Kami bor, kelishtirib berishadi. Biz davom etamiz. 2020-yil Cobalt avtomat korobka 4-chi pozitsiya. Qo'yish kraskasi Farukda pitno. Probegi? 60 ming. Narx nechi pul aytyapsiz? 12800. 4-chi pakalina metan gazi bor. Avtomat korobka, ABS bor. Balonlari o'ziniki ekan-a? Shu parogda? Eshikda yo'q-a? Yo'q, eshikda yo'q. Ha, mana shu yerda. Mana shu yerda. Qolgan joy radmi? Salonlari ham yangiday. Shunga qilinmagan LTZ Cobalt. Tayyor metanlari bilan. Metan o'zi ham 500 dollar. Meni o'rasizlar, mazza qilib. Telefon nomerlari mana, ikkita nomerlarni ko'rsatib qo'yaman. 01700 01703 nomerga telefon qilib kelaverasizlar. 2020-yil
avtomat. 21 mexanikani 12800 so'rayapti yaptı. 20 avtomatni 12800. Farq nimada? Farq avtomat, mexanika, metan, benzin. Kimga qanaqa? Telefon qilib kelish yo'lasida qolgan. Mojin bozorga bitta deng. Qorasidan, Nexia 3 Qorasidan qiziqqanlar bo'lsa 2022. 22-yil qora bayr, Nexia 3. Gazi bormi buni? Gazi 4 ishlatadi. Gazi 4. Kraskasi tozami? Kraskasini tekshirib ko'rib olaman, prodavec. Emalo. 4-inchi pakalini Yevropa gaz qo'yilgan ekan mashinaga. Qimmat gazda qo'yilgan. Kraskasi top-toza, nomerlar pastga tushirilgan. 908 mijgar pult, archa tishli balon. Balonlari yangi. Dominant pulton. Salonlari ham tiniq holatda. Sveji. Yangi-da. Qaranglar, 908 dominant, tablosi shinalar qilingan. Polni tablo qilingan. Probeg necha ming edi? Probegi 49 ming. Oldiga tonirovkami yo? Tonirovka ruxsati bor. Ruxsati bor. Metan gazi bor. Necha pul narxi? Yarım doğumuz en kilitli beramız bunu. 22 13 yarım. 23 yarım. Neredeyse 13 bin. Bunun gazı var. Ha, bunun gazı var. Koro var. Kim yakızı bulsa bana tayyor, gazlik, tendirofkalik. Şu numara 93'lik. 98 değil. 98'lik. 308. 13 yarım kamı var. Bank, bank. Çerez bank hem böyle de. Allah'sızda oklar var. Telefon oklu orası da kendimizin. Akela Nexia 3'ten kıdırgan yurttaşlarımız bilsa, bir de avtomat, bir de mekanika var. 2020, bunun sizce? Kama aldın ake? Nargisi yıl neçi? Yo, 22. Ha, 22. Ha, bu 20. 20 mekanika, kraskası toza. Top toza, koru. Kraskası toza, benzindeyken. Balonları şirokki, şu balon takılgen. Mekanikanın işkıvazları bilsa, 2020. Zavatsköy magnetofon, monitor, koyulgen. Arayla. Salonları hem çok iyi olattı. 20 tozda. Probegi hem kem. Ne için mi yürgen bu? 45 mi yürgen, top tozda. 45 mi yürgen? Bultu bu mu? Ha, mecgar bir yürgen. Zaten pul bir yakışı bağlı. Ne için pul bu? 10 yarın sonra olmaz. Bank. Yok, uzgu. Probegi 45 mi? Kraskası tozda. Zakrofka hem cem. Kırılır kapat hiç hayırge kuruş tekmeni. Hoş. 10.000? 500. 500. Kamı bu? Kamı bu. Telefon numarası şu? Ha. 98'lik. 368, 318 numarası telefon kılası da. Bunu hafta kredi tam kılası da? Hafta kredi. Ne için pul? Boşluğa? Boşluğa 3200 bile getirdim. 3200 bile. Boşluğa söylesi. 3800'den. 3800'den 12 bile çıkardım. Nakti 10 yarım. Nakti 10 yarım. Olasız da hafta kredi yana bir tane eksi 3. Olasız da nakti en biraz da. Nexia 3 avtomat, 1.5 motor bulanırken, Continental Zavatsköy diske balon. Çikolları dikilgen, koyulgen bana çikol, yakşı çikol koyulgen. Polikle taşılgen, avtomat karopka. Bu 22 yılı, 22. yıl avtomat Nexia 3. Yangi ekan. 22 nech pul? 21 ming yurgan 13 ming so'rayman. 21 ming yurgan. 21 ming top-toza. 13 ming so'rayapsiz. Nech pulga berasiz? Buni kelishtirib beraman. 12 yarim ga berasiz? Yo'q, 12 yarimdan ham qo'shib beraman. 12 yarim teparoq. 12 yarim teparoq. Telefon nomeri 98 lik 3ta 368 308. Kamoliddin aka telefon qilaverasizlar. Park Nexia 3 qatorida 3-chi tomda tegadi. 3-chi tomda tegadi. Bu yerdan 3-chi tomda, 2, 3, oxirdan 3-chi tomda tegadi. Kelaverasizlar, murojaat qiling. Buni ham avtokredit? Bu ham avtokredit. Bu ham avtokredit. Qolgan ham bo'ladi. Qolgan bo'lsa murojaat qilinglar, narxlarni kelishtirib, chiroyli qilib beradilar. Bo'ldi.